Avvalambor barchaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Xabaringlar bor, biz aristokratlar jamoasi ijodkorlari Makaron TV nomli yangi YouTube kanalini yo'lga qo'ydik va ushbu YouTube kanal orqali sizlarga yangi taqlid namoyishlarini, turli xil qiziqarli sahna ko'rinishlarini va yangi dasturlarni namoyish etishni rejalashtirganmiz. Buning uchun bularni tomosha qilish uchun albatta Makaron TV kanaliga obuna bo'linglar, podpisatsiya tugmasini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Aziz do'stlar, mana hozir mana shu videodan keyin ko'rasizlar, biz Vine yo'nalishida hozir juda ham mashhur bo'lib ketdi. Mana shu yo'nalishda ozgina bir Sardor Abdumannon bilan ijod qildik. Ko'ringlar, baho beringlar. Agar aziz do'stlar kelinglar, mana qilamiz. 10 balli sistemada baholaymiz, kommentariyaga yozib qolamiz o'zimizni ballimizni. 5dan 5 balldan yuqori bo'lgan ballar ko'p bo'lsa, yana Vine olib YouTube ga qo'yamiz. Agar 5 balldan past bo'lgan ballar ko'proq bo'lib ketsa, tinchgina yig'ishtiramiz. Yig'ishtirib qo'yamiz. Bo'ldim, kelishdingmi? Mana 5 balamiz. Oho, manzara ja boshqacha yo'q. Mumkinmi, yaxshi qiz? Yaxshimisiz? Shunda havo mazza bo'lyapti, yomg'ir ham boshladi mana. Jonon bo'lsa mazza qilib aylanib, sayr qilib yursang romantika bo'lardi. Opa saki. Voy, mafta. Ana bu orbit izyomi? Tugadi-yu, olib kelib beraymi? Yo, maskezi tahvosiz yetadi. Ha, yo'q.